adamlar, mihriban sırdaş yaxşı adamlar, ham gözü ham kaş yaxşı adamlar, kalpleri kuyaş yaxşı adamlar. Yılın 5-ci mart günü keksalar va nogironligi bo'lgan shaxslarni ijtimoiy qo'llab-quvvatlash, saxovat va muruvvat internat uylari tizimini yanada rivojlantirish to'g'risida prezident farmoni qabul qilindi. Unga ko'ra, Sog'liqni saqlash vazirligi huzuridagi tibbiy ijtimoiy xizmatlarni rivojlantirish agentligi va uning hududiy bo'linmalari negizida Vazirlar Mahkamasiga bo'ysunuvchi O'zbekiston Respublikasi tibbiy ijtimoiy xizmatlarni rivojlantirish agentligi va uning hududiy bo'linmalari tashkil etildi. O'zbekiston Respublikasi tibbiy ijtimoiy xizmatlarni rivojlantirish agentligi keksalar, nogironligi bo'lgan shaxslar va aholining ijtimoiy muhofazaga muhtoj boshqa toifalariga tibbiy ijtimoiy xizmatlar ko'rsatish sohasida vakolatli davlat boshqaruvi organi deb belgilandi. Ko'rsatuvimiz Xorazm viloyat tibbiy ijtimoiy xizmatlarni rivojlantirish boshqarmasidan maxsus tayyorlandi. E'tiboringizga taqdim qilinayotgan yaxshi odamlar ko'rsatuvida aholining tibbiy ijtimoiy himoyaga muhtoj bo'lgan qatlami bilan samarali faoliyat yuritayotgan yaxshi odamlar haqida so'z yuritamiz. O'zbekiston Respublikasi tibbiy ijtimoiy xizmatlarni rivojlantirish agentligi tizimiga Saxovat va Muruvvat internat uylari, nogironligi bo'lgan shaxslarni reabilitatsiya qilish va protezlash markazi, nogironligi bo'lgan shaxslar uchun hududiy reabilitatsiya markazlari, urush va mehnat faxriylari uchun sanatoriy va pansionatlar, Respublika tibbiy ijtimoiy ekspertiza inspeksiyasi va uning hududiy bo'linmalari, odam savdosi jabrdiydalariga yordam berish bo'yicha Respublika reabilitatsiya markazi, shuningdek Sog'liqni saqlash vazirligi hududidagi byudjetdan tashqari Saxovat va Muruvvat internat uylari faoliyatini qo'llab-quvvatlash jamg'armasi kabi tashkilotlar kiritilgan. Xorazm viloyat tibbiy ijtimoiy xizmatlarni rivojlantirish boshqarmasiga qarashli tuman, shahar tibbiy ijtimoiy xizmatlarni rivojlantirish bo'limlarida O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2015 yil 10 avgustdagi 237 sonli qaroriga asosan 209 nafar yolg'izlar 37 nafar yolg'iz yashovchi, jami 246 nafar yolg'iz va yolg'iz yashovchi pensionerlar va nogironligi bo'lgan shaxslar ro'yxatga olingan. Yolg'iz pensionerlar va nogironligi bo'lgan shaxslarga joriy yilning 9 oyi mobaynida 276 million 400 ming so'mlik 19 turdagi me'yoriy oziq-ovqat va shaxsiy gigiyena mahsulotlari yetkazib berilgan. O'zgalar parvarishiga muhtoj bo'lgan 246 nafar yolg'iz va yolg'iz yashovchi, keksalar, pensioner va nogironlik bo'lgan shaxslarga 35 nafar ijtimoiy xodimlar tibbiy ijtimoiy maishiy xizmatlar ko'rsatib kelmoqdalar. Ana kishilar keladilar, xizmat ko'rsatadilar. Davlat tomonidan xarajna keladi, produkti keladi. Ana kommunalni to'lov uchun ham pul keladi. Bayramlar munosabati bilan yolg'iz yashovchi pensioner va nogironligi bo'lgan shaxslarga jami 182 million 602 ming so'mlik har xil turdagi moddiy yordamlar ko'rsatilgan. Bepul dori-darmonlar ajratilgan. Yolg'izlardan 14 nafari tibbiy ijtimoiy xizmatlarni rivojlantirish agentligi tizimiga qarashli sihatgohlarda, 21 nafari kasaba uyushmalariga qarashli sihatgohlarda sog'liklarini qayta tikladilar. Shuningdek, 29 nafari reabilitatsiya texnik vositalari bilan ta'minlandilar. 41 nafarining uy-joylari homiylar mablag'i hisobiga ta'mirlab berildi. Yaxshi insonlar tomonidan ko'ngli o'ksik insonlarimizni holidan xabar olish urf-odatiga kirgan. Mana biz ham qo'limizdan kelganicha Xiva shahrida yashab kelayotgan yolg'iz va yolg'iz yashovchi fuqarolarning hollaridan xabar oldik. Yaxshi insonlar bilan birgalikda uylariga borib, ularning monitoring ishlarini olib bordik. Ularga qo'limizdan kelganicha yordamlar ko'rsatdik. Shu bilan bir qatorda viloyatimizda istiqomat qilayotgan reabilitatsiya texnik vositalariga muhtoj bo'lgan shaxslarga har xil turdagi reabilitatsiya texnik vositalari bilan ta'minladik. Bu Xiva Muruvvat uyida yashab kelayotgan
Şahslarga özümüzü kolumuzdan kelgancha öz muruvvatlarini ko'rsatib, homiyliklar ko'rsatib kelayotgan barcha idora va tashkilotlarga öz minnatdorchiligimizni bildiramiz. O'tgan davr mobaynida tibbiy ijtimoiy xizmatlarni rivojlantirish agentligi tizimidagi sihatgohlarda jami 2380 nafar ishlamaydigan pensionerlar va nogironligi bo'lgan shaxslar sog'liklarini qayta tikladilar. 1941-1945 yillardagi urush qatnashchilari va mehnat fronti faxriylaridan 2022 yilning 9 oyi davomida 42 nafari sanatoriylarda davolanib, sog'liklarini mustahkamladilar. Nogironligi bo'lgan fuqarolarning 1154 nafariga yordam sifatida elektr yuritmali nogironlik kreslo aravachalari, ko'zi ojiz bolalar va kattalar uchun 50 dona ovozli tonometr va 48 dona ovozli termometrlar topshirildi. 2022 yilgi protez ortopediya mahsulotlariga muhtojlar bazasiga asosan o'tgan davrda 264 nafar muhtoj shaxslarga 562 ta mahsulotlar tayyorlatish uchun sertifikatlar yozib berildi va ular ushbu mahsulotlar bilan ta'minlandilar. O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasida keksalar va nogironligi bo'lgan shaxslarning ijtimoiy ta'minoti, ijtimoiy himoyasi masalalari alohida belgilar bilan belgilab qo'yilgan. Oxirgi bir yil ichida nogironligi bo'lgan shaxslarga, muhtoj fuqarolarga reabilitatsiya qilishning texnik vositalarini berishda yangi mexanizmlarga o'tilishi ko'zni quvontiradi albatta. Jumladan, raqamlashtirilgan zamonaviy eshitish moslamalari, ko'zi ojiz bo'lgan shaxslarga mo'ljallangan ovoz chiqarguvchi tonometrlar, ovozli termometrlar, og'ir toifadagi o'zgalar parvarishiga muhtoj nogironlarga elektr uzatmali nogironlik aravachalari. Eng asosiysi, shiftga qarab termulib yotgan og'ir ahvoldagi nogironligi bo'lgan shaxslarni oyoqqa turg'izish, o'tirib turish va harakatlanishlari uchun Xorazm viloyat reabilitatsiya markaziga berilgan egzoskelet moslamalari muhtaram yurtboshimizning sa'y-harakatlari bilan amalga oshirilgan kuchli va manzilli himoyali siyosatdan darakdir. Xiva Muruvvat uyi kundan kunga go'zallashib, chiroy ochib bormoqda. Xiva Muruvvat nogironlik bo'lgan shaxslar uchun erkaklar internati uyi O'zbekiston Respublikasida doimiy yashaydigan, ruhiyatida sezilarli yoki ancha sezilarli nuqsonlari bor bo'lgan 18 yoshdan katta 1-chi va 2-chi guruh nogironlari uchun davlat tibbiy ijtimoiy muassasasi hisoblanadi. Hozirgi kunda muassasada 322 nafar nogironligi bo'lgan shaxslar istiqomat qilishmoqda. Vasiylikka olinuvchilar 1758 million so'mlik oziq-ovqat mahsulotlari, 132 million so'mlik shaxsiy gigiyena mahsulotlari, 189 million so'mlik dori-darmonlar bilan ta'minlandilar. Vasiylikka olinganlarni ta'minlash, ularga ijtimoiy xizmat ko'rsatish, ularni sog'lomlashtirish va qo'llab-quvvatlash, ularni sifatli tibbiy ijtimoiy yordam olishlariga ko'maklashadigan sharoitlar yaratish, vasiylikka olinganlarni qonuniy huquq va manfaatlarini ijtimoiy huquqiy himoya qilinishlarini ta'minlash, sog'liqlarini muhofaza qilishni ta'minlash, vasiylikka olinganlarga dastlabki tibbiy yordam ko'rsatish, sog'liqni saqlash tizimini jalb qilgan holda ularni yilda 2 marta dispanserizatsiyadan o'tkazish, muhtoj bo'lganlarda ularni ixtisoslashtirilgan stadionarlarda davolash, tibbiy ko'rsatmalar bo'yicha protez ortopediya mahsulotlari, reabilitatsiyaning texnik vositalari, eshitish apparatlari, nogironlik aravachalari, hassa va qo'ltiqtayoqlar bilan ta'minlash, vasiylikka olinganlar uchun davolash, mehnat va faollashtiruvchi terapiyani amalga oshirish uchun davolash ishlab chiqarish ustaxonalarini tashkil etish, vasiylikka olinganlarga ijtimoiy xizmat ko'rsatishni takomillashtirishga yo'naltirilgan sanitariya epidemiyaga qarshi emlashlar va madaniy ma'rifiy tadbirlarni amalga oshirish bugungi kunda Muruvvat uyining asosiy maqsad va vazifalaridandir. Muassasada vasiylikka olinganlar uchun sifatli tibbiy ijtimoiy yordam olishlariga ko'maklashadigan barcha sharoitlar yaratilgan. Xorazm viloyat nogironligi bo'lgan shaxslarni reabilitatsiya qilish va protezlash markazi 50 o'ringa mo'ljallangan bo'lib, 2022 yilning 9 oyi davomida markazga 1196 nafar nogironlik bo'lgan shaxslar yotqizilib, shularning 1196 nafari davolanib chiqishgan. Ularning 130 nafarini voyaga yetmagan bolalar tashkil etadi. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2021 yil
2022 yanvardagi 2022 2024 yillarda O'zbekiston Respublikasining ijtimoiy va ishlab chiqarish infratuzilmasini rivojlantirish chora-tadbirlari to'g'risidagi PK 98 sonli qaroriga asosan viloyat nogironligi bo'lgan shaxslarni reabilitatsiya qilish va protezlash markaziga qo'shimcha 50 o'rinli davolash binosi yangidan qurib ishga tushirildi. Endilikda ushbu muassasada 180 nafar imkoniyati cheklangan nogironligi bo'lgan shaxslarga tibbiy, ijtimoiy, kasbiy, jismoniy reabilitatsiya xizmatlari ko'rsatilmoqda. Ko'rib turganingiz, 2019 yilda Rossiya Respublikasida tayanch harakat tizimida nuqsoni bor shaxslar uchun ishlab chiqarilgan eksoskelet apparati bo'lib 2022 yilning iyul oyida markazga hurmatli prezidentimizning tashabbuslari sabab olib kelingan. Eksoskelet asosan kasalliklar asoratini davolash maqsadida fizik reabilitatsiya qilish uchun ishlatiladigan robot. Apparat asosan Parkinson kasalligi, tarkog skleroz, bolalar bosh miya falajliklarida, orqa miya va umurtqa pog'onasi jarohatlarida, polirodiokuloneuropatiya kasalligida, bosh miya jarohatlari va qon aylanishining buzilishlarida, ikkita oyoqda quvvatsizlik bilan kechikuvchi kasalliklarda qo'llaniladi. Apparat xuddi kostyum kabi kiyiladi. Pult yordamida boshqarilganda odam tanasida nobud bo'lgan funksiyalar harakatga kelib, muolajalardan keyin hattoki yurishlari cheklangan insonlar ham yurib ketishlari mumkin. Xorazm viloyatiga yangidan keltirilgan eksoskelet robot haqida ma'lumot bersangiz, marhamat. Xorazm viloyatida nogironligi bo'lgan shaxslarni reabilitatsiya qilish va protezlash markaziga yaqinda tibbiy ijtimoiy xizmatlarni rivojlantirish agentligi tomonidan Rossiyada ishlab chiqarilgan E-Helper eksoskelet robot apparati berildi. Bu apparatni berilishidan maqsad viloyatimizda ko'pchilik umurtqa pog'onasi shikastlangan kasallar bor bo'lib, bu pastki paraplegiya va pastki paraparez bu kasalliklari bo'lgan paytda egzoskelet apparati yordamida ularning nerv hujayralarining tezda tiklanishiga va harakat tizimini tiklanishiga katta yordam beradi. Hozirgi kunda egzoskelet apparatimizda qo'llangandan keyin nogironligi bo'lgan shaxslarda ancha yaxshi o'zgarishlar bo'lib, ularning harakat tizimini tiklanishiga yordam beryapti. Markazimizda nevrologiya bo'limi, travmatologiya bo'limi, terapiya bo'limlarida nogironligi bo'lgan shaxslar reabilitatsiyadan o'tkaziladi. Bu yerda barcha aholimiz kelib, tibbiy xizmatlarni olib, reabilitatsiyadan o'tishlari mumkin bo'ladi. Katta rahmat, sizlarga sog'lik, ishlaringizda omadlar tilaymiz. Shunday bemorlar bor. Ishga qarab yotar benajot. Uyalib ketasan tuzalganingdan. Shunday shifokorlar bor. Tug'ishgan akangday, tug'ishgan opangday qaraydi senga. Tuzalib ketasan quvonganingdan. Men Qurbon Qimratman. Mo'at tumanidan keldim. Nogironlar bolnitsasida davolanib yotibman. Nuqtalar yaxshi qaraydilar. Keksalar va nogironligi bo'lgan shaxslar, urush va mehnat faxriylari uchun Urganch sanatoriyasi 100 o'ringa mo'ljallangan bo'lib, asosan asab tizimi, oshqozon, ichak, tayanch harakat sistemasi kasalliklarini davolashga moslashtirilgan bo'lib, Urganch shahar markazidan 5 km uzoqlikda joylashgan. Sanatoriyada joriy yilning o'tgan 9 oyida 1820 nafar keksalar va nogironlik bo'lgan shaxslar urush va mehnat faxriylari davolanib, o'z sog'liklarini tikladilar va ular oziq-ovqat mahsulotlari hamda dori-darmonlar bilan bepul ta'minlandilar. Bugungi kunda zamonaviy tibbiyot, xalq tili bilan aytganda kerakli jihozlar bilan bezatilgan ushbu maskandagi yaxshi qarov xastaligi bor insonlarning sog'ligini yaxshilaydi. Bu ijtimoiy xizmatlarni rivojlantirish boshqarmasiga qarashli Urganch sanatoriyasi 100 o'ringa mo'ljallangan bo'lib, bugungi kunda yangi binoda faoliyat ko'rsatmoqda. Dam oluvchilar uchun sanatoriyamizda hamma sharoitlar yaratilgan. Dam olish xonalari 1 va 2 o'rinlik bo'lib, ularda dam oluvchilar uchun hamma sharoitlar yaratilgan: televizor, sovutgichlar, konditsioner, issiq sovuq suv va boshqa hamma qulayliklar yaratilgan. Sanatoriyaning yangi binosi ishga tushishi bilan birgalikda 100 o'rinlik oshxona, 100 o'rinlik oshxona qurilib ishga tushirildi va bugungi kunda faoliyat ko'rsatmoqda. Undan tashqari fizioterapiya bo'limi mavjud. Fizioterapiya bo'limida 30 dan ortiq
tok bilan davolaş usulları mavjud. Bundan tashqari su bilan, su muolajalari bilan davolaş usulları, refleksoterapiya, massaj ve başka fizyoterapiya usulları mavjud. Umrining so'nggi kunlarigacha o'zgalar parvarishiga muhtoj bo'lgan insonlarning baxtli yashashiga hissa qo'shayotgan shifokorlar, hamshiralar, oshpazlar, bog'bonlar, hattoki san'atkorlarning g'amxo'rligini, samimiyligini ko'rib quvonasan kishi. Donishmandlar mehr-muhabbat, xayr-saxovat dunyoni asraydi deb bejiz aytishmagan. Tibbiy ijtimoiy xizmatlar almashtirish agentligi tasarrufida odam savdosidan jabrlanganlarga yordam berish, tashkillashtirish va muvofiqlashtirish vazifalari yuklatilgan. Shuningdek, Xorazm viloyat tibbiy ijtimoiy xizmatlar almashtirish boshqarmasi tomonidan ham odam savdosidan jabrlanganlarga yordam berish bo'yicha bir qancha ishlar amalga oshirilib kelmoqda. Xususan, Xorazm viloyat odam savdosi va majburiy mehnatga qarshi kurash bo'yicha hududiy komissiya a'zolari bilan hamkorlikda odam savdosidan jabrlanganlarga yordam berish bo'yicha bir qancha ishlar amalga oshirilib kelmoqda. Jumladan bizda mana shu odam savdosidan jabrlanganlarni reabilitatsiya qilish bo'yicha, ularga yordam berish bo'yicha, psixologik yordamlar, yuridik yordamlar berish masalasi bo'yicha respublikamizda yagona bo'lgan O'zbekiston Respublikasi odam savdosidan jabrlanganlarni reabilitatsiya qilish markazlariga yuborilib, mana shu markazlar tomonidan odam savdosidan jabrlangan shaxslarga bepul oziq-ovqatlar bilan ta'minlash, ularga bepul psixologik yordamlar, yuridik maslahatlar berish, xususan mana shu reabilitatsiya markazlarida ularni kasbga o'qitish ishlari bo'yicha ishlar amalga oshirilib borilmoqda. Viloyatimizda odam savdosini oldini olish va unga qarshi kurash bo'yicha hududiy komissiya a'zolari bilan hamkorlikda bir qancha chora-tadbirlar ishlab chiqilgan. Ana chora-tadbirlarga asosan hududiy komissiya a'zolari bilan hamkorlikda o'quv seminarlari o'tkazilib kelinmoqda. Chekka qishloqlarda, xususan mana shahar tumanlarida, tashkilotlarda bo'lib odam savdosini oqibatlari, unga qarshi kurash masalasi bo'yicha targ'ibot-tashviqot ishlari ham olib borilmoqda. Xorazm viloyat tibbiy ijtimoiy xizmatlarni rivojlantirish boshqarmasi tomonidan joriy yilning 13 oktyabr kuni Qo'shko'pir tuman Gulzor mahallasi madaniyat saroyi binosida sayyor qabul o'tkazildi. Sayyor qabulda Xorazm viloyat tibbiy ijtimoiy xizmatlarni rivojlantirish boshqarmasi boshlig'i G'ayrat Abdurahmonov, boshqarma mas'ul xodimlari Nigora Kalimova, Azamat Iskandarov, Xorazm viloyat bosh tibbiy ijtimoiy ekspert komissiyasi raisi Azamat Atabayev, Qo'shko'pir tuman tibbiy ijtimoiy xizmatlarni rivojlantirish boshqarmasi boshlig'i Doniyor Matyakubov hamda mahalla fuqarolar yig'inining mas'ullari ishtirok etishdi. Sayyor qabulda 4 nafar fuqarolarga agentlik tasarrufidagi sihatgohlarga bepul yo'llanmalar, 2 nafar fuqaroga qo'ltiqtayoq, 4 nafar fuqaroga hassa hamda 1 nafar fuqaroning xonadoniga tashrif buyurilib, holidan xabar olindi. Suhbatdoshimiz Ibrohim aka Masharipov. Ancha yillar davomida Xorazm viloyatining Qo'shko'pir tumanida iqtisodiyot sohasida xalqimizga samarali faoliyat va o'z xizmatlarini taqdim qilganlar. Bugungi kunda nogironlik nafaqasidalar. Mana bugun Ibrohim aka sizga davlatimiz tomonidan elektron yurak yozmali aravacha sovg'a qilindi. Muborak bo'lsin. Bu aravacha albatta sizni sog'ligingizni qayta tiklanishida o'zining hissasini qo'shadi degan umiddamiz. Marhamat, bizni tomosha qilayotgan yurtdoshlarimizga qolaversa, elimizdagi yaxshi odamlarga o'z tilaklaringiz, istaklaringiz bo'lsa, bildirishingiz mumkin. Rahmat. Shunday bizani yo'qlab kelib, mana shunday yangi zamonaviy kolyaskalar bilan ta'minlaganingiz uchun katta rahmat. Oldingi eski kolyaskamizda qiyinchiliklar bilan qiynalib yurgan edik. Mening qarovchim, ayolim shuni haydanishida, u yoq bu yoqlarga yurishda katta qiyinchiliklar bo'lib turgan edi. Endi o'ylayman, bu pul bilan boshqariladigan aravachada qiyinchiliklar osonlashadi. Ham sog'lig'imizni tiklashga yordam bo'lsa kerak deb o'ylayman. Bunday xayr-saxovat ishlarini qilib turgan tashkilotlarga, insonlarga o'zimni minnatdorchiligimni bildiraman. Hammasiga katta rahmatlar aytaman. Alloh doimo ularning ishlarini rivojini bersin, qo'llab-quvvatlasin. Doimo
omad yor bo'lib, ishlarda rivoj bo'laversin. Ko'rsatuvimiz qahramoni Abdurahmonov G'ayrat Sadullayevich 1989-yilning 7-iyunida Xorazm viloyatining Xazaras tumanida ziyolilar oilasida tug'ilgan. Maktabni namunali yakunlab 2007-yilda Xazaras tuman iqtisodiyot kollejida tahsil oladi va Xazaras tuman pensiya ta'minoti bo'limida ijtimoiy yordam mutaxassisi lavozimida ish faoliyatini boshlaydi. 2007-yildan 2008-yilgacha Xazaras tuman ijtimoiy ta'minot bo'limining ijtimoiy yordam ko'rsatishni ta'minlash guruhi noziri, 2009-yildan 2010-yilgacha Xazaras tuman ijtimoiy ta'minot bo'limining ijtimoiy yordam ko'rsatishni ta'minlash noziri, 2010-yildan 2013-yillargacha Xazaras tuman bandlikka ko'maklashish va aholining ijtimoiy muhofaza qilish markazining ijtimoiy guruhi noziri, 2013-yildan 2015-yilgacha Xazaras tuman bandlikka ko'maklashish va aholining ijtimoiy muhofaza qilish markazining ijtimoiy guruh bosh mutaxassisi, 2015-yildan 2016-yilgacha Xazaras tuman bandlikka ko'maklashish va aholining ijtimoiy muhofaza qilish markazining ijtimoiy muhofaza qilish bo'lim boshlig'i, kam ta'minlangan oilalarni ijtimoiy qo'llab-quvvatlash bo'yicha monitoring guruh rahbari, 2016-yildan 2019-yillargacha Xazaras tuman tibbiyot birlashmasi tibbiy ijtimoiy yordam ko'rsatish bo'yicha boshliq o'rinbosari, 2019-yildan 2021-yilgacha Xazaras tuman tibbiy ijtimoiy xizmatlar shubasi mudiri bo'lim boshlig'i vazifalarida ijtimoiy ta'minot sohasida samarali va maqtasa faxrlansa arzigulik faoliyat yuritgan. G'ayratbek Abdurahmonov Aleksey Nikolayevich Kosygin nomidagi Rossiya Davlat Universitetining ekonomist menejment fakultetining sirtqi bo'limida ta'lim olgan. Ish faoliyati davomida o'zining tartib-intizomi, yoshlarga xos shijoati, eng asosiysi odamiylik fazilatlari bilan hamkasblari orasida hurmat, obro', e'tibor qozongan Abdurahmonov G'ayrat Sadullayevichning vohada ijtimoiy ta'minot sohasining ravnaqiga qo'shayotgan salmoqli hissasi davlatimiz rahbari tomonidan inobatga olinib, uni 2021-yilda Xorazm viloyati tibbiy ijtimoiy xizmatlarni rivojlantirish boshqarmasi boshlig'i lavozimiga ishga tayinlashdi. Prezidentimiz tomonidan bizning sohaga bo'layotgan tibbiy ijtimoiy xizmatlarni rivojlantirish agentligi, Xorazm viloyati tibbiy ijtimoiy xizmatlarni rivojlantirish boshqarmasi bizning sohaga bo'layotgan e'tibor juda katta. Buni misol qilib, o'tgan yilning o'zida 2021-yil 25 martda 6195 sonli farmon chiqdi. Bu bizni tibbiy ijtimoiy xizmatlarni rivojlantirish agentligiga juda katta bir motivatsiya bo'ldi desak, juda katta bir e'tibor. Moddiy texnika bazasini kuchaytirish bo'yicha, qolaversa 25 martda shu 2021-yil 25 martda 50-38 sonli qarorlari. Bu bizni tibbiy ijtimoiy xizmatlarni rivojlantirish agentligini tashkil topishi, viloyatlarda viloyat tibbiy ijtimoiy xizmatlarni rivojlantirish boshqarmalari agentlikning, tumanlarda tuman bo'limlari tashkil topdi. Bu ijtimoiy sohaga bo'lgan bir yurtboshimizni e'tiborlari juda katta bir yangilik bo'ldi desak bir adashmagan bo'lamiz. Haqiqatdan bu ijtimoiy sohaga oxirgi 5 yilda juda katta e'tibor, 10'dan ortiq bu qaror farmonlari chiqarildi muhtaram yurtboshimizga. Bugungi kunda davlatimiz tomonidan keksalar va nogironligi bo'lgan shaxslarga e'tibor katta. Ularni qo'llab-quvvatlash borasida tumanimizda ham ko'p ishlar amalga oshirilmoqda. Keksalar va nogironligi bo'lgan shaxslarga bepul sihatgoh yo'llanmalari, reabilitatsiya texnik vositalari o'z vaqtida bekamu-ko'st, beminnat, beg'araz tarqatilmoqda. Mana buni misol qilsak, Xonqo tumanimizda ham elektropultli aravachalar 5ta, 8ta oddiy aravachalar, nogironlik aravachalari, eshitish moslamalari, hassa, qo'ltiqtayoq, protez avtobelga muhtoj nogironlarga sertifikatlar tarqatildi. Sihatgoh yo'llanmalari bepul. Yolg'iz va yolg'iz yashaydigan keksalarga o'z vaqtida xizmatlar qilinmoqda.
Bunlarını misal kılıp ayet edigen bulsak, tümenimizde bugünkü günde 30 nefer keksa, yalğız, ictimai himoyaga muhtaç, pensioner ve nogironlar var. Bularga 4 nafar ijtimoiy xodimimiz xizmat qiladi. Oramizda yuzlaridan nur yog'ilib turadigan samimiy insonlar juda ham ko'pki, ular bilan qilgan xayrli ishingdan ko'ngling to'ladi. Ular hamisha xushchaqchaq, chehralari gulgun. Ayniqsa qalbi kemtik insonlarga sodiq do'st, hamdard, dillarga dilbandlar. Ular doimo atrofga mehrli ko'zlaringla boqib, muhtojlar tomon oshqadilar. Shirin so'z ila yordamga shoshadilar. Shu bois ko'plar ularga havas qiladilar. Negaki ular faqat yaxshilik qilishga intilib, yelib yugurishdan huzur topadilar. Shu sabab ular bilan qalblar yashayveradi. Ular bilan dunyo yashnayveradi. O'zbekiston Respublikasi tibbiy ijtimoiy xizmatlarni rivojlantirish agentligi va uning hududiy bo'linmalari tashkil qilinganligiga 1 yildan ortiqroq vaqt o'tdi xolos. Hali bu ishlarning boshi. Oldinda esa ulkan marralar, zafarlar sizni kutmoqda. Albatta, bularning barida davlatimiz rahbari, muhtaram yurtboshimizning o'zgalar parvarishiga muhtoj insonlarga bo'lgan hurmat e'tibori turibdi. Xorazm viloyatida aholining ehtiyojmand tabaqasiga maqsadli amalga oshirilayotgan ishlar haqida so'z yuritarkanmiz. E'tiboringizga TTV telekanali orqali taqdim qilingan yaxshi odamlar ko'rsatuvini tayyorlashda bizga yaqindan yordam bergan Xorazm viloyat tibbiy ijtimoiy xizmatlarni rivojlantirish boshqarmasi mutaxassisi Otajon Allamovga va Xonqa tuman ijtimoiy xizmatlarni rivojlantirish bo'limi inspektori Gulchehra Nurullayevaga ijodiy jamoamiz nomidan rahmatlar aytamiz va oramizdagi yaxshi odamlarni xalqimizga tanishtirishda xizmatda davom etamiz. E'tiboringiz uchun rahmat, salomat bo'ling. Odamlar, qalblari quyosh yaxshi odamlar.